hududlarda xavfsiz muhitni yaratish, huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olishda mahallalarda xonadonbay va fuqaroboy asosida ishlar tashkil etilyapti. Aholining huquqiy savodxonligini oshirish, jamoat xavfsizligini ta'minlashga mas'ul idoralarning hamkorlikdagi ishlarini kuchaytirish maqsadida maxsus ishchi guruhlari tashkil qilindi. Tizim vakillari tomonidan aholining ijtimoiy, iqtisodiy va kommunal sohadagi muammolari ham o'rganib chiqilib, amaliy yordam ko'rsatilyapti. Endilikda obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosidagi ishlar mahalla raisi, profilaktika inspektori, hokim yordamchisi, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchisi uzviy hamkorligida tashkil etilyapti. İctimai himoyaga muhtoj ayollarga banklarga borib kredit ajratildi. Undan tashqari yani bizdan 68-chi bog'chamiz bor, 68-chi bog'chamiz deya ish o'rinlari yaratilib, ularni ish bilan ta'minladik. Hududimizda 870 nafar yani yoshlar hisobga olganmiz, ulardan uyushmaga yoshlarini alohida ajratib olganmiz, ularni shaxmat to'g'riklari, undan tashqari futbol musobaqalari uyushtirildi. Yoshlar o'rtasida bo'lib o'tadigan jinoyatlar, ya'ni bo'sh vaqt qolmaganligini hisobiga jinoyatchilikni keskin pasayishiga olib kelindi hozirgi kunda. Yoshlar o'rtasida birorta jinoyatimiz yo'q. Poytaxtimizning Olmazor tumanida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan jinoyat sodir qilishga moyilligi bor ishsiz aholi qatlami bilan ijtimoiy profilaktika tamoyili asosida ishlash bo'yicha mahalla beshligining vazifalari aniq belgilab berilgan. Fuqarolar bandligini ta'minlash borasidagi ishlarni kuchaytirish maqsadida kasb-hunarga ega bo'lmagan aholi qatlamini mono markazlarda o'qitish, tadbirkorlarga yordam ko'rsatish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar Ichki ishlar vazirligi tomonidan muntazam ravishda tahlil qilib borilishi nazoratga olindi. Olib borilayotgan bu kabi profilaktik tadbirlar hududlarda kriminogen vaziyatni yaxshilashga xizmat qilyapti. Yana bir muhim jihat, yangi o'quv yili boshlanishi munosabati bilan tumanda ichki ishlar organlari xodimlari talabalarga yaqindan yordam berishyapti. Ta'lim maskani hamda yotoqxonalarda qulay sharoitlar yaratilib, talabalar xavfsizligi ta'minlandi.